2026-yil holatiga ko'ra трамбовка apparatlarimizni narx-navolari qanaqa bo'lyapti? Bugungi video обзор imizda apparatlarimiz haqida to'liq ma'lumot berib, narx-navolari bilan birgalikda tanishtirib o'tib ketamiz. Videoni oxirigacha kuzatib boraverasizlar. Do'konimizga tokli hamda benzinli variantdagi Kengru трамбовка apparatlarimizdan yetib kelgan. Tokli variantlari 220 volt tokka ishlaydi. O'zini o'chirib yoqadigan включатель lari hamda 3 kilovatli motorlar bilan jihozlangan. Tonnalari necha tonna трамбовка qiladi degan akalarimiz uchun 1 tonna sof трамбовка qiladi. Bitta sakrab urganda tagidagi tovoqlari ikkalasini ham размер i bir xil bo'ladi. Reduktorlari ham deyarli bir xil. Benzin hamda tokka ishlaydigan motorlarida farqi bo'ladi. Keyin buni o'zini регулировка larini bemalol qilib ishlatsalaring bo'laveradi. Benzinli variantini, masalan, 1,5 tonna трамбовка qiladigan bo'lsa, o'zini sof вес i 1 tonna 300, 1 tonna 500 kiloga qo'yib bemalol ishlatsalaring bo'laveradi. Buni bo'lsa o'chirib yoqadigan включатель lari mavjud bo'ladi, xolos. Расход lariga keladigan bo'lsak, benzinli variantdagi трамбовка apparatimiz soatiga 1 litrgacha, tokli variantdagi трамбовка apparatimiz soatiga 3 kilovatgacha расход lari mavjud bo'ladi. Apparatlarimizni narx-navolariga keladigan bo'lsak, tokli variantlari 330 dollardan, benzinli variantlari 370 dollardan qilib beramiz. Kanalimiz obunachilari uchun yanada kelishtirib, arzon narxlarda qilib beramiz. Shu videoga like tugmachasini qizartirib, kanalimizga obuna bo'lib kelaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun скидка lari mavjud bo'ladi. Buni ma'lumotlarini bemalol o'qib olsalaring bo'laveradi. Mana, o'zini sof вес lari 85 kilogramm вес ga ega bo'ladi. 1,5 tonna трамбовка qiladi. Bitta sakrab urganda o'zini motorlari ham yaxshi motorlardan, 170 гильзопоршень li variantlarda. O'zini motoriga yoq qo'yadigan joylari benzinda sof, yaxshi benzindan quyib bemalol ishlatsalaring bo'laveradi. Kimga shunaqa трамбовка apparatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, video ostida nomerlarimizni qoldiramiz. Aloqaga chiqib bemalol заказ berishlari mumkin. 12 ta viloyat bo'ylab доставка larimiz mutlaqo tekin hollarda amalga oshiriladi. O'zimizda manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan qurilish texnikalar do'koni bo'ladi. Kelaverasizlar, arzon narxlarda qilib beramiz.